Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bolajonlar, sog'lommisiz? Bugun darsga tayyormisiz? Darsimiz 1-sinf matematika. Matematika fanlar ichrashoq, uning sirlaridan bo'lingiz ogoh. Bolajonlar, biz sizlar bilan hozir topshiriqni tekshirib olsak. Sonlarni xona qo'shiluvchilari ko'rinishida yozing. Ushbu topshiriq asosida biz uyga vazifani bajargan edik. Agar yodingizda bo'lsa, 45 2 xonali son edi. 45 ning xona birliklariga ajratganmiz. Topshiriqni tekshirayotganda diqqat qiling, sizlarga bo'sh kataklar berilgan edi. Ana shu bo'sh kataklarga siz ikkinchi birlikni yozishingiz kerak edi. Agarda 45 soni bo'lsa, uning qanday xona birliklari mavjud? Unda 4 ta 10lik va 5 ta 1lik mavjud. 59 bu 50 bilan 9 sonlarning yig'indisiga teng. 87 bu 80 bilan 7 sonlarning yig'indisiga teng. 63 bu 60 bilan 3 sonlarning yig'indisiga teng. 77 bu 70 bilan 7 sonlarning yig'indisiga teng. 26 bu esa 20 bilan 6 sonlarning yig'indisiga teng. Bolajonlar, uyga vazifani tekshirib oldingizmi? Barakalla. Unday bo'lsa, bugungi sizlar bilan o'rganadigan yangi mavzuyimizga diqqat qilsangiz. Bu mavzuyimiz avval ham o'rganilgan, lekin biz mustahkamlash maqsadida ushbu mavzuni takroran yana bir marotaba o'rganib chiqamiz. Bolajonlar, ekranga diqqat qiling. Massa o'lchov birligi bu kilogram. Biz barcha og'ir yuklarni kilogrammlarda, undan-da og'ir yuklarni tonnalarda o'lchaymiz. Lekin o'lchash uchun bizga tarozilar kerak bo'ladi. Ekranda sizga tarozilar namoyish etilmoqda. Bu tarozining nomi 2 pallali mexanik tarozi. Avvallari insonlar tarozilarda 2 pallasida 2 xil sabzavotlarni qo'yib o'lchashgan. Ularda xil kilogram tushunchasi yoki toshlar, ularga qo'yiladigan toshlar yo'q bo'lgan. Keyinchalik hayot rivojlangani sari tarozilar ham mukammallashib borgan. Va tarozilarning ikkinchi pallasiga meva yoki sabzavot emas, ikkinchi pallasiga ularni tenglashtirish uchun toshlar qo'yilgan. Bu tarozimizning nomi 2 pallali mexanik tarozi. Bu esa hozirda urf-odatga kirgan va barcha bozorlarda, do'konlarda mavjud bo'lgan elektron tarozi. U ham og'irlikni o'lchashda yordam beradi. Diqqat qiling, bu tarozi ham 2 pallali tarozi. Unda ham do'konlarda foydalaniladi. Mexanik tarozi. Ana endi bu yerda sizlarga tarozida qo'llaniladigan toshlar ko'rsatilgan. 3 kilogramlik, 2 kilogramlik, 1 kilogramlik toshlar. Uning yonida ko'rsatilgan taroz esa mexanik taroz. Toshni qo'yib, unda strelkasi 1 kilogramni ko'rsatib turibdi. Bu ham diqqat qiling, mexanik tarozi. Uning ustiga meva yoki sabzavotlarni yoki istagan bir buyumlaringizni og'irligini o'lchamoqchi bo'lsangiz, ushbu tarozilarga qo'ysangiz, u strelka yordamida sizga ko'rsatadi. Bu esa katta tarozi. Bunda og'ir yuklarni qoplarda bo'lgan unlar, bug'doylar, arpa, sholi kabi og'ir qoplarda joylangan yuklarni o'lchash uchun foydalaniladigan tarozi. Bu ham og'ir yuklarni o'lchaydigan mexanik tarozi deb nomlanadi. E'tibor bering, bu yerda juda kichik tarozidan foydalanilgan. Bu qanday tarozi ekan degan xayol kelishi bejizga emas. Ha, bunda ham quyidagi narsalar o'lchaniladi. Ya'ni dorixonalarda ishlatiladigan tarozi.
Bu tarozida biz dorixonalardagi dorilarning miqdorini to'g'ri va aniq bo'lishi uchun ishlatiladi. Endi diqqatingizni quyidagi rasmga qaratishingizni xohlardim. Bu yerda oltindan ko'rsatilgan tarozilar. Bejizga u oltin rangda emas, chunki bu tarozilarda zargarlik buyumlarini o'lchanadi. Zargarlik buyumlarini o'lchash uchun quyidagi pallalariga bir tomoniga zargarlik buyumlarini, ikkinchi tomoniga esa kichik hajmdagi toshlar, ya'ni gramlarda o'lchanadi. Endi diqqatingizni quyidagi masalaga qaratishingizni xohlar edim. Biz sizlar bilan daftarlarimizni ochib, faqatgina misolini o'zini, yechimini o'zini yozamiz. Diqqat qiling. Masalani sizlarga tushuntirib beraman. Tarozining birinchi pallasida qovun, ikkinchi pallasida 2 kilogramlik va 1 kilogramlik toshlar mavjud. Qani bolajonlar, o'ylab ko'ringchi, mana shu qovunimiz qanday massaga ega ekan? U necha kilogram? Siz darrovda topa oldingiz-a? Yozing. Yechish, yechimini topib, qovunning massasini. Birinchi masala. Keling, siz bilan topgan yechimni solishtirib ko'rsak. Agarda siz ham menikidek bir xil yechim topgan bo'lsangiz, unda qovunning massasi ham sizda shunday chiqqan. 2 bilan 1 sonlarning yig'indisi 3 ga teng. Demak, qovunning massasi 3 kilogram. Yozib oldingizmi? Unday bo'lsa, keyingi taroziga diqqatimizni qaratsak. Tarozining birinchi pallasida 10, ikkinchi pallasida 1 kilogramli toshlardan 2 ta. 10 necha kilogram? Qarang, tarozining pallasi tengini ko'rsatyapti. U necha kilogram bo'ladi? Keling, sizlarning javobingiz bilan menikini solishtirib ko'rsak. 1 bilan 1 sonlarning yig'indisi 2 ga teng. Demak, 10 2 kilogramni tashkil etar ekan. Yozib oldingizmi? Barakalla. Ana endi quyidagi masalaga diqqatingizni qarating. Bu yerda tarvuz va ikkinchi pallasida 2 xil tosh bor. Tarvuzning massasini aniqlash uchun biz nima ish qilamiz? Taroz tengini ko'rsatyapti. Demak, faqatgina bir yo'l bilan topishimiz mumkin. Qani? Yozib olamiz. Tarvuzning massasi quyidagini ko'rsatmoqda. 5 bilan 2 ning yig'indisi 7 ga teng. Demak, tarvuz 7 kilogram. Ulguryapsizmi? Barakalla. Ana endi quyidagi biroz murakkabroq masala, ya'ni tarkibli masala desa ham bo'ladi. Bu yerda tarozining 2 pallasida 2 xil ko'rinish mavjud. Birinchi pallasida o'riklar. O'riklarning massasi noma'lum, lekin o'rikning pallasida yana 2 kilogramlik tosh mavjud. Ikkinchi pallada esa 3 va 6 kilogramlik toshlar mavjud. Biz o'z o'rnida qanday ifodalardan foydalanib, ularning massasini aniqlaymiz? Qani, bir o'ylab ko'ringchi. Agarda mendan oldin topgan bo'lsangiz, demak siz juda ham zukko o'quvchisiz. Keling, sizni javoblaringizni meniki bilan solishtirsak. O'ylab ko'ring. Agarda o'rikning massasi noma'lum bo'lsa, men avval ikkinchi palladagi toshlarning massalarini qo'shib olaman. Ya'ni 6 bilan 3 sonlarning yig'indisini topib olaman. 6 bilan 3 sonlarning yig'indisi 9 ga teng. Bu ikkinchi palladagi toshlarning yig'indisi edi. Endi o'rik turgan pallaga diqqat qilamiz. Bu yerda tenglashtirish maqsadida 2 kilogramlik tosh qo'yilgan edi. Agarda men o'rikning massasini topmoqchi bo'lsam, ikkinchi palladagi
9 kilogramlik toshdan o'rikning ballasida turgan 2 kilogramlik toshni ayirib olaman. 9 kilogram bilan 2 kilogramning ayirmasi 7 kilogramga teng. Demak, masalada javob aniq. O'rikning massasi nech kilogram ekan? 7 kilogram. Bolajonlar, masalaga qisqa shartini o'zingiz mustaqil ravishda tuzib oling. Va masalaning yechimini ko'chirib oling. Masala 2 usul bilan yechildi. Ya'ni tarkibli masala. Diqqat qiling. Sizga taqqoslashga quyidagicha misol ko'rsatilmoqda. Demak, biz hozir apelsin bilan qulupnayning o'zaro taqqoslab ko'ramiz. Bitta apelsin nechta qulupnayga teng bo'lar ekan? Qarangki, bu yerda 5ta qulupnay bor ekan, apelsin esa bitta. Shu o'rinda tarozlar to'g'ri turganini ko'rdik. Demak, bitta apelsin teng 5ta qulupnayga. Biz bularni taqqoslab oldik. Ana endi sizga bir mantiqiy topshiriqni bermoqchiman. Diqqat qiling. Birinchi pallada 5 kilogramlik tosh mavjud. Ikkinchi pallada mushuk bilan xo'roz bor. Pastdagi tarozga diqqatimizni qaratamiz. Xo'roz 1 kilogramlik tosh bilan ikkinchi pallaga o'tib olibdi. Mushuk esa yolg'iz qolibdi. Demak, bitta mushuk va ikkinchi palladagi 1 kilogram tosh hamda xo'roz bular qanday birliklarni anglatadi? Ya'ni, birinchi pallada necha kilogram, ikkinchi pallada necha kilogramligini topishimiz kerak. Siz uyda kattalar bilan birgalikda ushbu mantiqiy topshiriqni javobini toping. Kelgusi darsda biz bu mantiqiy topshiriqni sizlar bilan tekshirib olamiz. O'ylab ko'ring. Kattalar bilan maslahatlashing. Chunki tarozning birinchi pallasida 5 kilogram bo'lsa, mushuk va xo'roz necha kilogramligini avval o'ylab olishimiz kerak. Bu biroz o'ylashga talab etadigan mantiqiy topshiriq. Bu topshiriqni siz yechishga sira qiynalmaysiz, lekin o'ylab ko'ring. Ana endi sizlar bilan quyidagi rasmga qarasak va ularni bir oz o'ylab taqqoslab ko'rsak. Bu yerda quyoncha, g'oz va tulkiqon bor ekan. Quyoncha 4 kilogram, g'oz esa 3 kilogram, tulkiqon esa 6 kilogram. Qaysi biri og'ir? Quyidagi 3ta hayvondan bittasi haqiqatdan ham og'ir. Uni biz kilogram orqali aniqladik. Qani, tulkiqon og'irmi? G'oz og'irmi? Quyonmi? Barakalla dono bolajonlarim. Haqiqatdan ham tulkiqon og'ir. Tulkiqon 6 kilogram ekan. Eng kichik g'ozimiz, eng kichik massali hayvonimiz esa bu g'oz ekan. G'oz 3 kilogram. G'oz bilan quyonning farqi esa faqatgina 1 kilogram ekan. Biz bularni massasini aniq bilganimiz uchun ham ularni taqqoslay oldik. Demak, massa o'lchov birliklari juda muhim ahamiyatga ega ekan. Tushunib oldingizmi? Ana endi sizlarga quyidagi misolni havola etaman. Bu misolni daftarlaringizga yozayotganda qo'shish yoki ayirish amallarini mosini qo'yib yozing. Natija teng bo'lishi uchun qachonki bu belgilarni to'g'ri qo'ysangiz, siz kutgan natijaga erishasiz. Ya'ni 6 kilogram, 4 kilogram, 2 kilogram, natija 8 kilogram. Men birinchi amalni sizga yordam sifatida ko'rsataman. Qolgan amallarni o'zingiz bajarasiz. Diqqat qiling. 6 kilogram bilan 4 kilogramning yig'indisi bu 10 kilogramga teng. 10 kilogramni aniq bilamiz.
8 kilogram bizga kerak. Qaysi amaldan foydalanamiz? Ayirish amalidan. Demak, bizda quyidagi amallar qo'yildi. Birinchi qo'shish amali, so'ng ayirish amali, so'ngida esa natija 8 kilogramni ko'rsatdi. Xuddi shu tartibda siz ham bu misolni mustaqil ravishda bajaring. Yozib olishga ulguryapsizmi? Barakalla aziz o'quvchilarim. Ana endi sizlar bilan topshiriqni tinglasak. Diqqat bilan qarang. Topshiriq: rasm asosida masala tuzib, uning yechimini toping. Men sizlarga tarozi bilan bog'liq bo'lgan rasmni ko'rsataman. Siz bu rasmni ko'rib, o'zingiz qisqa sharti va yechish yozib, uning javoblarini aniqlaysiz. Qarang, masalani mustaqil yechasiz. Bu yerda sizga tarozi ko'rsatilgan. Tarozda tarvuz mavjud. Bu ham tarkibli masala. Tarozining birinchi pallasida tarvuz va uning yonida 3 kilogramlik tosh mavjud. İkinci pallasda 5 va 5 kilogramlik tosh mavjud. Biz tarvuzning necha kilogram ekanligini aniqlash uchun qanday amallardan foydalanamiz va qanday yechimga ega bo'lamiz? Buni uyda mustaqil bajarib, uning shartlarini to'g'ri tuzib yechasiz. Masala tushunarli bo'ldimi? Sizlar bilan xayrlashadigan vaqt ham yetib keldi. Shuning bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr bo'lajonlar. E'tiboringiz uchun rahmat.